düşünce çıktı. Çıktan da ikinci de takımda. 2 Mart'ta oradan. 2 Mart'ta oradan. Ha, bir ama onu, kader ama. Bakırmadın mı sonra? Yok. 2021 yılının 2 iyuldan 3 iyulga o'tar kechasi Kasbi tumanining Maymanoq qishlog'ida sodir bo'lgan mazkur bosqinchilik jinoyati xususida o'sha paytda lavha e'lon qilgandik. Jinoyat yuzasidan ayblanuvchiga qonuniy jazo tayinlanib, ozodlikdan mahrum etildi. Aslida voqealar shu bilan yakun topishi mumkin edi, biroq men o'ldi deguncha kalomlar ma'muriyat xodimlari tomonidan men uyimga telefon boryapti. Ayoz, men shunday o'zini osib qo'ydi degan telefon boryapti uydagilar. Uşu birinci mertte işonmayıptı da kütü öldürüyüptü. Yine bir mertte çıkılgın. Tezkar bölüm kodum tarafından çıkılgın. Şundan ki ben uyuda gelmeye yaklaştım. Bosqinchilik sodir bo'lgan xonadonda tashvishli kunlar boshlanarkan, uy egasi bunga ayni damda jazo o'tayotgan qo'shni yigitni sababchi deb bilib, undan o'ch olish payiga tushadi. Xurshida bilan birinchi uchrashuvingizda yo'q. Aynen sudlanu mana jabrlanuvchidan qasd olish rejasi paydo bo'lganmidi? Yo'q, bo'lmadi. Keyin paydo bo'ldi. Shuni yo'q qilishim kerak, tonishingiz yo'q dedim, topamiz bo'lmasa dedi. Nima dedi? Top beraman dedim. Ha, tonish bor, tonish bo'lmasa topamiz dedi. Tamam. Asa kelib gapirdi. O'sha taklif sizdan chiqdimi? Man ettim. Man ettim. Sizdan chiqdi. Ha, man ettim. Xo'p. Demak, jismonan buni o'ldirish niyatingiz bo'lgan, to'g'rimi? Alam bilgenge yok kılışım gire dedim de. Tugurdu şimdi o. Farg'ona viloyatidagi sihatgohda oilaviy dam olgani borgan sudlanuvchi o'sha yerda ishlovchi ayol bilan tanishib qoladi. O'zaro suhbat davomida ayolning ozgina shaddodligini anglagan erkak unga boshidan kechirganlarini aytib beradi. Uyidagi bosqinchilik haqida gapirarkan jinoyatchining qamoqda ekanligini va uni o'sha yerda o'ldirish niyatidaligini ham qistirib o'tadi. Bu ishni bajargan odamga 150 million so'm berishni va'da qiladi. O'shanda siz haqiqatan o'ldirilganligini bilgansiz. Bildim. Kim yengil bo'ldi mi sizga yengillik? Yo, mana shu bilmayman bilasiz, bir narsa shuni tushunish kerak. Ma jazo berishda qamoq ketaman deb aytgan so'ylarga mana shu yerimni bir qaramasa chiqib. Katta pul evaziga qotillik rejalashtirilarkan bu jarayon huquqni muhofaza qiluvchi organlar nazoratida ekanligini sudlanuvchi xayoliga ham keltirmaydi. Muassasadan olingan surat va ta'ziya sahnasiga ishonib, u kelishilgan 150 million so'm hisobiga ayolga 13 ming AQSh dollarini berib uyga qaytayotganda qo'lga olinadi. Man yetti pulni olib keling, ish bitadi dedi. Man yetdim farmonada turib. Man yetdim agar ishni bitdi, ishni bitdi, 95 yil bitdi dedi. Bitmagan bo'lsa kel dedim o'zing dedim, o'zing olib ketasan bo'ldi dedim. Man faqat o'ligini ko'rsam ishona olmayman, mumkin emas bu ishni. Qo'y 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 kerak emas, ish bitdi aka dedi. Ta'ziya bo'ldimi? Ta'ziya bo'lgan ha. Choponliklar yurgan ekan, tamam. O'shanda siz haqiqatan o'ldirilganligini bilgansiz. Bildim. O'zbekiston Respublikasi nomidan. Jinoyat ishlari bo'yicha Mirishkor tumani sudi tomonidan o'tkazilgan ochiq sud majlisida mazkur jinoiy ish muhokama qilinib, sudlanuvchiga hukm o'qildi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasining 1-qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir qilganlikda aybli deb topilsin va unga Jinoyat kodeksining 28-25-moddalari orqali 97-moddasining 1-qismidan shu kodeksining 57. maddesiyle kullanıp 8 yıl azadlıktan mağrumlu cezası tayinlensin. Ceza umumi tatbili kavramlarda uttattırılsın. Oyna ortada turgan sudlanuvchining so'nggi pushaymoni afsuski foyda bermadi. Qolaversa, ushbu holatning o'zi ham adovatning oxiri yaxshilik bilan yakunlanmasligining hayotiy isboti hamdir.